Assalomu alaykum muxlislarimiz. Sizlar bilan Uzbekars, mening ismim Elyor. Ketdik. Shuncha mashina turibdi, qaysi birini sizlarga obzor qilib beray? Yuringlar. Qaysi biri narxi bilan sizlar qiziqibsizlar? Qaysi birini? Hozircha bugun sizlarga Champion Edition, BYD Song Plus'un Champion Edition'ı bilan tanıştırıp ötaman. Qisqa valyonda aslanın narxini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. To'liq ma'lumotlar YouTube kanallarda ko'p, juda ham ko'p. Bugun hozir narxini faqat ko'rib chiqamiz. Ichini bitta ko'rsatib ötaman, kelinglar. Hammamizga ilohim nasib qilsin. Kimlar niyat qilgan bo'lsa ilohim nasib qilsin. 87 kilovatlik batareykasi 605 kilometr masofani bosishga yordam bera oladi. Bu degani 7 kilovatlik zaryadnik bilan uyga, uy sharoitiga qo'ysangiz, taxminan 12 soat yo 13 soatlarga to'yiladi. 100% 0 dan 100 gacha, yana 0 gacha ketirmaydi hech kim, baribir 0 dan 100 gacha to'yiladi. Tashqarida 380 kilovatlikka qo'ysangiz, hozir 240 kilovatlik zaryadkaga qo'ysangiz, taxminan 2 soat 27 minut, 27 minutlarga to'yiladi. Monitori katta chiqqan, chempionni ko'rdingizlar uje. Farqlar ichini farqlari ko'p ham emas, tashqi aslanoy tashqi farqlari. Aslanoy maqsadimiz narxiga. Oldinni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Old tarafi. Old tarafini uje ko'rmagan odamni o'zi qolmadi. Hurmatli tomoshabinlar. Sizlarga narxini aytib o'taman. Narxi 36 ming dollardan nalichida mavjud. Sip Tashkent xohlaydiganlarga 28 ming dollarga Sip Tashkent keltirib beramiz. Qiziqqanlar pastdagi raqamlarga telefon qiling, aloqaga chiqing, savollaringizni bizga savollarni bering. Siz xohlagan, siz qanaqa mashina xohlayapsiz? Masalan, Leap Motors, boshqasi qanaqa mashina xohlayotgan bo'lsangiz, telefon orqali telefon qiling, любой mashinani keltirib beramiz. Sip Tashkent deysizmi? Strasa qilib polni o'zimizga olib kirib berishmi? Hammasini qilib beramiz. Pastdagi raqamlarga telefon qiling. Uzbekars tomosha qilishda davom eting. Bilan Elyor bo'ldi.